Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve alihi ve sahbihi ve men velah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz dindaşlar, kardeşler, yurttaşlar, aziz vatandaşlar, muhterem bu kanalımızı kuzatıp baruçu aziz biraderler. Hamelerinizge Allah subhanahu ve ta'ala bu kirib kelgan Ramazonni qutlug' muboraklik qilsin. Barchalaringizga harami sharifdan turib bu muborak oyni muborak bo'lishini, barakotli, xayrli bo'lishini so'rab qolamiz. Muborak bo'lsin degani barakali bo'lsin degani. Baraka so'zi o'suvchi yaxshilik degan. O'suvchi doimiy yaxshilik bo'lsin. Ya'ni Ramazon muborak bo'lsin deganda Ramazondan hosil bo'ladigan yaxshilik o'suvchi bo'lgani holda sizga nasib bo'lsin degan ma'no bo'ladi. Ana shu duoni barchangizga qilib qolamiz. Alloh taolo hammalaringizni, hammalarimizni Ramazon oyini ko'p martalab mana shu harami shariflarda yana boshqa muborak joylarda o'tkazishni o'zi nasib aylasin. Hammalaringizga Rasul akram alayhissalotu vassalom marhamat qilganlaridek hajga teng bo'ladigan Ramazon umralarini Alloh o'zi muvaffaq qilsin. Ramazon oyida qiladigan ibodatlarimizni Alloh o'zi qabul aylab, o'zi tavfiq bersin. Imom Rabboni aytganlarki, kimiki Ramazonni qanday o'tkazsa, qolgan 11 oyi shunday o'tadi. Ramazon oyi haqiqiy ruhiy tarbiya, nafs tarbiyasi oyi. Tarbiya oson bo'lsin uchun Alloh taolo bizlarga ikki yengillikni taqdim qilgan qulaylikni. Birinchisi ochlikka buyurib nafsni sindirishni, ikkinchisi shaytonlarni boylash bilan bizga yordam berishni o'zi taqdir qilgan. Biri shariy hukmidan, ikkinchisi kavniy hukmidan. Agar biz ikki hukmni to'la qabul qilib ulardan to'g'ri foydalansak inshaalloh o'zimizni tarbiya qilishga, isloh qilishga yaxshi imkonga ega bo'lgan bo'lamiz. Chunki kishini o'zini isloh qilishiga to'siq bo'ladigan asosiy ikkita katta kuch, biri nafs bo'ladi, ikkinchisi shayton vasvasasi bo'ladi. Ikkalasini ham pasaytirishga, yengishga bu oyda ko'proq imkon berilgan. Ana shu imkondan foydalanib o'zimizni yaxshi tarbiyalab olish, axloqimizni sayqallab olish, ibodatga tanamizni, ruhimizni chiniqtirib olish, zikrga qalbimizni ko'niktirib olish va tungi ibodatlarga, kunduzgi ibodatlarga o'zimizda bir malaka hosil qilishga Alloh subhanahu va taolodan bu oyda madad so'rab qolamiz. Islom ummati ilgaridan islom tarixini qaraydigan bo'lsak, Ramazon oylarida katta bir yutuqlarga erishgan, Badr g'azovati Ramazonda bo'lgan, eng katta nusrat va Makka fathi, eng katta fath Ramazon oyida bo'lgan. Odatda musulmon ummati Ramazon oyida ko'plab yutuqlarga erishib o'rgangan. Ana shu an'anani davom ettirishni Alloh taolo bizlarga o'zi muyassar aylasin. Bu oyda ko'plab yaxshiliklarga, ko'plab savobli amallarga muvaffaq bo'lishimizda o'zi madadkor bo'lsin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.